unutilmas baxtli kunlarini to'ylarini bir umrga esdalik sifatida tarixlarga muhrlayotgan Ilhomjon Atamuratov rahbarlik qilayotgan Nur studiyasini professional tasvirchi xodimlari. Qolaversa yangi shahar to'yxonasini tezkor foto xizmatchilari va xodimlari, ovoz operatori Kamolijon Qodirov hamda kamina boshlovchingiz Boburjon Bozorov bugun siz azizlarni xizmatingizdamiz. Albatta, o'zbekimizni yaxshi kunlarini, to'ylarini, bayramlarini esa o'zbekona ajoyib yaxshi kuy qo'shiqlarisiz tasavvur qilish qiyin. Bugun ham siz aziz mehmonlarimizga xalqimizni, yurtimizni ko'plab mana shunday ajoyib baxtli kunlarida, to'ylarida, bayramlarida o'zlarini chiroyli kuy qo'shiqlari bilan xizmatda bo'lib kelayotgan xalqimizni e'tiboriga, e'tirofiga sazovor bo'lgan san'atkorimiz, barchamizga yaxshi tanish bo'lgan estradamizni yorqin yulduzi Gulinora, chiroyli musiqiy tabriklari ajoyib kuy qo'shiqlari bilan xizmatingizda bo'ladi. Barchaga yana bir bor xush kayfiyat, yoqimli ishtaha tilaymiz. Navbatni san'atkorlarimizga beramiz. Ajoyib kuy qo'shiqlaridan birgalikda bahramand bo'lamiz. E'tiboringiz markazda Gulinora, marhamat. Yana bir bor barcha mehmonlarga to'ylar muborak bo'lsin. Mana shu to'y bo'larimizga uzoq umr, baxt sog'lik. Xudo xolasa elimizga, yurtimizga, jamiyatimizga kerakli farzandlar bo'lib yetishligini Allohdan so'raymiz. Hamda ota-onasiga mehribon farzand bo'lishlarini so'raymiz. Xudo xolasa yillar o'tib uylangan to'ylarda ham shunaqa chiroyli dasturxon atrofida yig'ilishligimizni Allohimmo yana bir bor qatorimizdan kam bo'lmagan holda yana bir bor nasib qilsin Xudo xolasa. Ana endi barchaga mehmonlarga yoqimli ishtaha hamda yoqimli kayfiyat tilagan holda bugungi qo'shiqlarimizni boshlaymiz. Qarama.